Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana, xudo xohlasa, keyingi eshik romlarimizni ham o'rnatishga tayyor holatga olib kelib qo'ydik. Bunimiz ikkita eshiklar rom, lola fasonda, romlari akfa fason. Chiroyli qilib чётко da bitkizib berdik. Xudo xohlasa, ishlarimizni обзор qilishni boshladik. Romlarimizga keladigan bo'lsak, 1.30 ga 1.60 romlar. Tepa karnizlari o'ta go'zal, chiroyli bo'lib chiqqan. Mana, ko'rishinglar mumkin. Karnizlari, eshiklarimiz 1.17 ga 1.17 ga 2.30 lik rom eshiklar. Замок lari toza замок lardan qo'yib berganmiz. Alohida alohida sistema замок lar ishlashlariga 5 yil garantiya beramiz. Mana, murojaat qilsanglar bo'laveradi. Eshiklarimizni глянцевый laklab sepdik, hamma yo'g'iga. Краска larni чётко qilib berdik. O'ziga moslab turib qilib berdik. Xo'p, bunimizni 6 million 500 ming so'mga bitkizib berdik. Hamma yo'g'i ichida olib borib o'rnatishi, oynagi, замок i, oshiq-moshig'i, доставка xizmati hamma yo'g'i ichida bo'ldi. Romlarimizni ham mana qator ko'rishinglar mumkin. Karnizlari, наличник lari hamma yo'g'i o'nlikda bo'ldi. Bozlari ham 10 dan bo'ldi romlarda. Eshiklarimiz mana tepasi. Tepasiga gullar qo'yib berganmiz, chiroyli qilib, hammasiga o'ta go'zal, chiroyli bo'lgan. Замок lari ham скромный, chiroyli замок lardan qo'yilgan. Laklariga keladigan bo'lsak, глянцевый rangga qarab turib глянцевый lak sepib berganmiz. Kimga матовый desa матовый, глянцевый desa глянцевый laklar ham sepib bera olamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati, Buloqboshi tumanida. Vodiy voha bo'ylab o'rnatib beramiz. Vohalarga kelishilgan holatlarda olib chiqarib o'rnatib beramiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Nomerlarimiz 94lik 332 11 66. Bu yerga ham qo'yib ketamiz. Ekranga ham bemalol aloqaga chiqarasizlar. Toshkent, Rossiyadan telefon qilsanglar, o'zimiz borib o'lchab kelib o'rnatib bera olamiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, layk, подписка bosib qo'yasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.